Muhammad Yusuf sevgi sadosu. Gülüm, mehr kuzda degan yolg'on. Mening dilimda hech o'shmas yolqinsiz. Qancha ko'rishmasak shuncha qadrdon. Qancha olis bo'lsak shuncha yaqinsiz. Devona oshiqman, men bir devona. Ayting sizdan bo'lak kimim bor yana. Siz yo'q chog'imdagi dunyom begona. Siz yo'q bog'imdagi gullar yoqimsiz. Siz achchiq qismatim, siz istirobim. Siz shirin dardimsiz, shirin azobim. Siz mening ko'klardan topgan oftobim. Yerlarda yo'qotgan ko'zminchog'imsiz. Yodimda kechagi shuhriklaringiz, ko'ksimni kuydirgan kipriklaringiz. Siz o'sha orzusi oydan oydin qiz. Siz o'sha kulgusi qo'ng'irog'imsiz. Siz o'sha ko'zimning kiftida turgan. Siz o'sha ko'nglimga ko'ngli in qurgan. Ko'kilmay deb tilim uchida turgan. Şiirimsiz bir umr bitmez ahımsız. Muhammad Yusuf Surat Şiiri. Mening kimligimni bilmaydi hech kim. Men bir g'alatiman, men alohida. Ko'zimning yoshini keladi hech kim. Tilimni chaynagim kelar gohida. Oy mening yelkamga o'tirib olgan. Oftob g'avg'o solar yurgan yo'limga. Hayol tushovidan chiqolmay qolgan umrimni topshirib qo'ydim ko'nglimga. Endi toshni tepsam o'par izimni. Yerga ag'anasam yer ham devona. Barmog'im o'pgandim suygan qizimni. Qo'li yonib ketdi gurillab mana. Yonda yonaverdi kokillari so'ng. Charsillab yuragi yondi bearmon. Yarmi yonib bo'lgan ko'ylagi bir yeng. Ishqning bayrog'iga aylandi alvon. Va o'pdim bayroqni men o'sha alvon. Olov tan, olov jon. Qizil cho'x to'shalgan chimildiq tomon. Otdim men o'zimni misli o'tparast. Uyg'onsam ko'rpam kul yig'lar sevgilim. Men seni yig'la deb quchgan edimmi? Ayiq bosgan gulday ezildi ko'nglim. Yovvoyi o'rdakka berdim sevgimni. O'rdak uchdi ketdi, mung'ayib qoldim. Hayratim olib ketdi qanotida u. Kim meni aldasa xudoga soldim. Mayli aldanmasin hayotida u. Qoldim kul ko'rpamda to'shagim tuproq. Yumalab yotaman ilonlar bilan. Ularga ishondim bir yordan ko'proq. Ulon chaqir ammo gapirmas yolg'on. Mening kimligimni bilmaydi hech kim. Men bir g'alatiman, men alohida. Kiyiklar qoni keladi hech kim. Chayonni chaynagim kelar gohida. Suv pari. Seni hech kim sevolmaydi meningdek. Vaslinga zor bu oshiqlar ehtimol. Poyinga tiz cho'kib yig'lar ehtimol. Lekin sodiq bo'lolmaydi meningdek. Aldanma yor aldamchilar makriga. Malak bo'lma bevafo ishq shahriga. Ular seni bir bossa bas bag'riga. Seni hech kim sevolmaydi meningdek. Yo'ling kesib o'tsam o'zim xijolat. Uzoqdan bir seni ko'rsam kifoyat. Bir nigohing o'zi menga inoyat. Seni hech kim sevolmaydi meningdek. Joningga jon bo'lmayman u sevaman. Yoningga bir kelmayman u sevaman. Ismingni ham bilmayman u sevaman. Seni hech kim sevolmaydi meningdek. Sen ko'kdagi xarir ko'ylak hurpari. Ko'k ko'ldagi tinib qolgan suv pari. Muhammadning ko'nglidagi dilbari. Seni hech kim sevolmaydi meningdek. Muhammad Yusuf tavallo.
oq yurgakka o'ragansan o'zing bizni, ham oq yuvib taragansan o'zing bizni. Beshigimiz uzra bedor ona bo'lib, kunimizga yaragansan o'zing bizni. Fidoying bo'lganmiz seni O'zbekiston, hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston. Qalqoning bor, kim qasd qilsa gar joningga, alpomishlar ruhi yor har o'g'loningga. Asraganmiz giyohing ham gulday o'pib, yovlar yaqin yulolmagay qo'rg'oningga. Adoying bo'lganmiz seni O'zbekiston, hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston. Tuzing totib unutganlar xor bo'ladi, ko'zlariga ikki dunyo tor bo'ladi. Shodon daming ko'rolmagan yurt furushlar bir kun bir kap qumlog'ingga zor bo'ladi. Yoningda turganmiz seni O'zbekiston, hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston. Gul ko'ringan dashtingdagi giyoh xasdir, sodda dili ulug'vorlik senga xosdir. Sevamizki cho'llaring ham bizga jannat, tuprog'ing ham Makka misol muqaddasdir. Onadek ko'rganmiz seni O'zbekiston, hech kimga bermaymiz seni O'zbekiston. Tushlarimga kir, kapalakdek kelib qoshingga qo'nib, ko'zingga termulib umrim o'tsaydi. Nima ham ko'ribman men yigit bo'lib, sochingni silashga qo'lim yetmaydi. Peshonam shu ekan, peshonang shudir, shunga kir endi tushlarimga kir. Havoning o'padi ariqdagi suv, ko'ylagim itagim o'padi maysa. Menchi bir giyohcha bo'lolmadim ku, ey ko'zlari jayron fikriga nayza. Peshonam shu ekan, peshonam shudir, tushimga kir jonim, tushlarimga kir. Ko'cha borayotir bu umr karvon, tunlarning bo'ynida yurak qo'ng'iroq. Men senga armonu sen menga armon, ko'nglimning to'rida tutar shamchiroq. Peshonam shu ekan, peshonang shudir, tushimga kir endi, tushlarimga kir. Kapalakdek kelib qoshingga qo'nib, ko'zingga termulib umrim o'tsaydi. Qolding bag'rimda jonimdek bo'lib, sochingni silashga qo'lim yetmaydi. Peshonam shu ekan, peshonang shudir, tushimga kir endi, tushlarimga kir. Muhammad Yusuf Vatan. Men dunyoni nima qildim, o'zing yorug' jahonim. O'zim xoqon, o'zim sulton, sen taxti Sulaymonim. Yolg'izim, yagonam deymi, topingan koshonam deymi. O'zing mening ulug'lardan ulug'imsan vatanim. Shodon kunim gul otgan sen, chechak otgan izimga. Nolon kunim yupatgan sen, yuzing bosib yuzimga. Singlim deymi, onam deymi, ham dardu ham xonam deymi. Oftobdan ham o'zing mehri ilig'imsan vatanim. Sen mashrafsan xalqqa tumor, barqda dorga osilgan. Navoiysan shoh yonida faqirini duo qilgan. Yassaviysan meniki deb ko'ringan davo qilgan. Ming bir yog'i ochilmagan vatanim. Sen xo'jansan chingizlarga, darvozasin ochmagan. Temur malik orqasidan sirdaryoga sakragan. Muqannasan qorachig'i olovlarga sachragan. Shiroqlarni ko'rgan cho'pon, cho'lig'imsan vatanim. Kim Qashqarni qildi makon, kim Inasoy tomonda. Jaloliddin Qurdistonda, Boburing Hindistonda. Bu qanday yuz qaroliq deb yotarlar zimistonda. Ketgan 96 urug'imsan vatanim. O'g'lim desang osmonlarga, g'irot bo'lib uchgayman.
Çam bir yurtta alpomishga navkar bo'lib tushgayman. Padar kuchdan pana qilib Ulug'beging quchgayman. G'ichir-g'ichir tishimdagi to'lig'imsan vatanim. O'tgan kuning o'tgan kundir. O'z boshingga yetgan kun. Qodirini bergan zamin, qodirini sotgan kun. Qulin bog'lab, dilin dog'lab, yetaklashib ketgan kun. Voh bolam deb aytolmagan dudug'imsan vatanim. Yoningda qon yig'lagan bir shoiringa qarab qo'y. Gar quqonga yo'ling tushsa, did domlarni so'rab qo'y. Hech bo'lmasa Usmon hokim keltirmoqqa yarab qo'y. Olislarda qurib qolgan qudug'imsan vatanim. Sen shoxlari osmonlarga tegib turgan chinorim. Ota desam o'g'lim deb bosh egib turgan chinorim. Qo'ynimdagi iftixorim, bo'ynimdagi tumorim. O'zing mening ulug'lardan ulug'imsan vatanim. Yolg'onchilar. Suluvlardan sulu bir qiz sochinsizlar. Mening esa ko'zlarimdan yosh tomchilar. Sevaman deb aldar meni yolg'onchilar. Yuragimni yo'lbarslarga yediraman. Bag'ri dilim kuydiradi yolg'onlari. Yonlariga chorlar mohi tobonlari. Bo'lsam agar men bitta qurbonlari. Yuragimni yo'lbarslarga yediraman. Ko'hna dunyo bu qizlaring buncha go'zal. Qarab tursam ko'klarda oy kuncha go'zal. Qancha go'zal bo'lsa aldar shuncha go'zal. Yuragimni yulbaslarga yediraman. Hozir ko'zim yumaman u yerga yotib. Yuragimni sug'raman qon yig'latib. Yulbaslarchi yissin uni qisirlatib. Yuragimni yulbaslarga yediraman. Kimni suysam suyganimdan kuygan dilim. Ko'zungimda bo'la qolsin tilim tilim. Harom bo'lsin muhabbatsiz ko'rgan kunim. Yuragimni yo'lbarslarga yediraman.